Bizlar hozir dengiz sathidan 1500 metrdan ziyodroq balandlikdamiz. Bu joyni Sariosiyo tumaniga qarashligini, bu joy Sangardak ekanligini va o'sha Sangardak qishlog'idagi o'sha so'lim tabiatli sharshara borligi haqida ko'p va xo'p eshitgansiz. Bugun mana shu kanat yo'li ochilishi munosabati bilan bu yerga juda ko'plab yurtdoshlarimiz tashrif buyurganlar. Eng tepadan qaraganda mana shu Sangardakning so'lim tabiatini yanada jozibali ekanligini, yanada go'zal ekanligini, yanada bir dillarga bir juda chiroyli kayfiyat ulashishini ko'rib, odam mana shu yurtda yashayotganligidan, mana shu ona vatanimizning shunaqa so'limligidan bag'ri dili ochilib ketadi. Kelib mana shu yerga o'zlaringizni his-tuyg'ularingizni, do'stlaringizga bo'lgan yaxshiliklaringizni, ezguliklaringizni, yaxshi gaplaringizni ba'zida qilib bayon qilishingiz mumkin. Bu tomonda mana ko'ryapsizmi? Ko'rsating bu tomonlarni ham. Qarang, qanaqa chiroyli manzara. Bu yerda ham yuqorida ko'ryapsizmi? Sharshara bor ekan. Ana sharsharani tagida bir qancha ko'ngil ochar manzillar, ko'ngil ochar joylar, chiroyli oshxonalar yoki bo'lmasam o'sha dam olish uchun, yotib qolish uchun ham sharoitlar yaratilgan ekan. Ulfatlar keladigan, qarindoshlar keladigan, sinfdoshlar keladigan, xullas hamma keladigan juda chiroyli manzilga aylanibdi. Jo'raqul Tursunov, Omon Abduhalimov, Surxondaryo.